Instagram'ı oturup ben maz kendime takıp aldım. Başlayayım bozu. Maz kızım kuru geken. Ey sana ahmak da. Ne ne makılay? Ha? Ne ne makılay? Kiyen bozayım var ki pulusun kiyen sen bir akında pulus ölçücün. Ha? 6 yıl sanat institü tavşırdın. Kabul kımadı. Ha kinoga borsam rejissyorlar kabul qilmaydi. Ularga faqat Alisher Uzoqov, yana Adiz Rajabov, yana Sanja Shodiyev kerak. Nima ulardan boshqa odam yo'qmi? Ulardan boshqa aktyor yo'qmi? Men qayrim kam, ha? Men qayrim kam. Ey, menga qara. Agar bloger bo'lsang, o'sha rejissyorlarga aytib qo'y. Ular olgan kinosini o'zi bilan mahallasi ko'rsa, meni butun dunyo ko'ryapti. Hamma joyda men haqimda gap. Ha, tanib qo'yinglar. Men o'sha 6 yil İnstagram'a talep hemen. Şimdi mi? Ben Mel Gibson'ım ben. Ben Jim Carrey'im ben. Gerek bu ise. Ben hala kaytaman. Başka kıyafada kaytaman. Yazı olaylar. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hammalarga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Men va'da qilganimdek deyarli hamma kommentlarni o'qib chiqdim. O'sha menga eng yoqqanlaridan bittasi bu o'sha kalta paypo kiyganlarni gey yoki gey emasligini qattan bilsa bo'ladi debdi yigit so'rabdilar. O'rtoqlar makiyajidan bilsa bo'ladi. Ya'ni u yigit nejni makiyaj qilsa 100% gey bo'ladi. Agar vulgarni takoy vizivayshiy jostki makiyaj qilgan bo'lsa, u ham baribir gey bo'ladi. Chunki makiyaj qilganlar deyarli har doim shunaqa bo'ladi o'rtoqlar. Paypani bunga aloqasi yo'q. Takishto bemalol xolagan turdi paypani kiysanglar bo'ladi. Hammaga yaxshi kayfiyat, bizdan uzoqlashmanglar, kommentlar yozinglar, o'rtoqlar. Omad. Sog'inch qadrini bilmoqchi bo'lsangiz, musofirdan so'rang. To'g'ri. Tuproq qadrini bilmoqchi bo'lsangiz, bog'bondan so'rang. To'g'ri. Yangachani qadrini bilmoqchi bo'lsangiz, pochchomdan so'rang. Sardor? A pochchong Rossiyagami? Yo'q, yangachani o'zidan so'rang.
Hoca ikide işte bu 10.000 sıfır toptu. Zor bana 7.000 menge 3.000 senge. Al 3.000 tek tek işine sen zor böyledi. Geliş yanımızda. Ne alayım hemen? Bu alı suyu bu. Alı kolyeydi. Ama tasla çünkü yedi gelip bank tutarak gelip puçan ideal içeri gelip su diye. Kendi tamı kele diye. Alıp da zaten içeri gelip. Bitti ki hocam. Al ya kal. Senge hala var. Ben yani 1.000 sıfır kalı zemmun için. Tur ya kal var. İşle balla gelmek. Kendisinden vakti de tapçırlarım. Senle hala var mı yoksun için? Yaxshi ham oyim ertalab qaynagan suv solib berganlar. Agar rost ekansin bo'lganda bozor qo'mlari ham mensimasmidim deymanmi bodo. Baklashgan o'zi ham yomon urib berib qo'yibdi. Bo'ldi aka. Nima bo'lyapti? Nimaga? Tinchlikmi? O'yin qilyapti, mashinani haydab ketyapman. Aka, baloningiz aylanyapti. Aka, baloningiz aylanyapti dedi. Shuna to'xtadim, qarasam aylanmayapti-da bu. Staff like, pishi comment. O'rta keyin yoshligini, bolalikni eslab ekma choy. Davlat, sen ko'zing yumasan. Yo, donus ko'rimsan? Don, donski, don, donski. Ko'zing yo'q. 15 sanalar qarama deydi. Ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oshna, uyga ketamizmi ya? Ichiga askar pul yo'qda. Nima? Nima pul yo'q? Zatakka qilgan bo'lsak, akkas qilgan bo'lsak, nimaga pul yo'q? Ishlagan bo'lsak, biyada pul. Tima, dada. Tima, dada. Smot qaramanga kim like bos, kim bos? Heza like bos. Жигиттер, имя, фамилия айтам, маған керісінше айтып бересіңдер. Давай кет. Төрегали Төрәлі. Төрәлі Төрегали. Қайрат Нұртас. Нұртас Қайрат. Джеки Чан. Чан Джеки. Дон Яган. Яган Дон. Қара кетіп тіп кетті бөлімен танышты. Сендер асымдарыңды көрсәтпей. Орта. Men senga maslahatim, bu bola bilan gaplashma. Buni xotini bor, yana yetmaganing u qizlarni qo'l qotdi. Yo'q, voy chalta paypo deya almashtiradi. Men yig'ishtir buni bo'lmaydi. Men seni o'rtog'im deb bilaman o'zimga. Men senga faqat yaxshi niyat qilaman. Layla, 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 layla
yorgin taqdir uchun kurashga kichkinamiz shu sabab yo'lamayur men yo'q turgan kichkin to'g'iz dunyoda bordir tuyg'u sog'inch degan davosi yo'q qachondir taqdir bo'lsa bizlar yana ko'rishamiz biz balki taqdir uchun kurashga kichkinamiz Biz balkin taqdir uchun kurashga kichkinamiz Shu sabab yo'lamayur men yo'q turgan kichkin to'g'iz Dunyoda bordir tuyg'u sog'inch degan davosi yo'q Qachondir taqdir bo'lsa bizlar yana ko'rishamiz Biz balkin taqdir uchun kurashga kichkinamiz